Hozirda SDVG, ya'ni diqqat tarqoqli giperaktivli tashxisi haqida juda ham ko'p eshitamiz. Kimdir bu haqida ma'lumotga ega, kimdir ma'lumotga ega emas. Keling, men sizga hozir SDVG tashxisi bormi yo'qmi aniqlashni eng oson usulini o'rgataman. To'g'ri, SDVG bolalarda har xil belgilarni kuzatishimiz mumkin, lekin buni aniqlashning eng oson yo'li bu bolani bitta obyektda, bitta mashg'ulotda yoki bitta o'yinda qancha vaqt diqqatini jamlay olishini biz tekshirib ko'rishimiz kerak. Har bir yosh uchun vaqt normalari bor. Masalan, 2 yoshli bola 4 minutdan 10 minutgacha bitta joyda o'tira olishi kerak. 3 yoshli bola 6 minutdan 15 minutgacha, 4 yoshli bola 8 minutdan 20 minutgacha, 5 yoshli bola 10 minutdan 25 minutgacha bitta joyda diqqatini jamlab o'tira olishi kerak. Qolgan yosh vaqt normalarini opisaniyada qoldiraman. Siz esa menga obuna bo'ling va storieslarimni kuzating. Juda ham qiziqarli ma'lumotlar bilan bo'lishaman.